Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, ko'rayotganingiz Euro-UzB futbol kanali. Kunning eng qaynoq futbol yangiliklarini sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Videoga like tugmasini bosing, kanalimiz haqidagi fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Biz boshladik. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media bo'limi rahbari Davron Fayziyev kechagi 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo chempionati finalidan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Jamoaga rahmat turnir uchun, emotsiyalar uchun, g'alabalar uchun. Bugun esa raqib kuchliroq edi, tan olish kerak. Hammasi to'g'ri ketsa, Timur Kapadze tarixda birinchi bor olimpiadaga chiqish kerak. Bu yigitlarni 2 yildan keyin tasavvur qilyapman, muhimi to'xtashmasin. O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori Diyor Imomxo'jayev ham o'z Telegram kanalida post qoldirdi. Gap yo'q yigitlar, Parij 2024 yo'li endi boshlandi. Boshni baland ko'taring, erkakning yiqilishi normal holat. Haqiqiy erkaklar yana tik tura olishi kerak va siz buni uddalaysiz. Uchrashuvdan keyin Timur Kapadze matbuot anjumanida ishtirok etdi. Bugun g'alaba qozonib butun xalqimizni xursand qilmoqchi edik, biroq bu ishni uddalay olmadik. Buning uchun uzr so'rayman, nasib emas ekan. Barcha muxlislarimizga rahmat aytamiz. Keyingi turnirlarda yaxshiroq natija qayd etishga harakat qilamiz. Bo'riyevning o'yin davomidagi harakatlari. U o'yin davomida yaxshi harakat qildi, bugun o'yin qiyin bo'ldi. Afsuski mag'lubiyatga uchradik. Bolalarga rahmat aytaman. Bu bizga katta maktab bo'ldi. Bu mag'lubiyatdan keyin yanada kuchliroq bo'lamiz deb umid qilaman. Charchoq haqida. Albatta bu turnirda hamma jamoada charchoq bor, ayniqsa finalchilarda. Chunki uzoq yo'l bosib o'tiladi. Bugun bolalar borini berib harakat qilishdi. Bizning bu jamoani tashkil qilganimizda asosiy maqsad olimpiada. Biz bu turnirda yoshroq futbolchilar bilan ishtirok etgan bo'lsak ham yaxshi natija qayd eta oldik deb o'ylayman. Bu turnir futbolchilarini ham ruhan ham jismonan ko'rib oldik. Bolalar zo'r o'ynadi, men ulardan faxrlanaman. Qaysidir o'yinda qaysidir futbolchi yaxshiroq o'ynadi, qaysidirida esa boshqasi. Aytishim kerak, hali yanada o'sishimiz kerak. Futbol shunday narsa, uzoq dam olmaysiz. O'yin tugagandan keyin u tarixga kiradi. Siz keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. To'g'ri, futbolchilarimda ruhiy va jismoniy tomonlama biroz toliqish bor, lekin hayot davom etadi. Oston O'runov Navbahorga qaytadi. Biroz avval Oston O'runov Spartak bilan shartnomasi bekor qilinishi haqida xabarlar tarqaldi. O'zi shu kungacha ham Oston Navbahorga qaytishi borasida mishmishlar tarqalgan edi va bundan so'ng yana avj olishi tabiiy. Lekin O'runov Navbahorga qaytmasligi deyarli aniq, bo'yicha futbolchi hali O'zbekistonga qaytish niyatida emas.